Hammaga salom. Bugungi darsimizda biz The Art of Analysis, ya'ni analiz qilish san'atini ko'rib chiqamiz. Va bu dars davomida men pastda berilgan savollarga javob berishga harakat qilaman. Birinchi savolimiz bu: Why aren't you seeing results? Ya'ni nega ko'p o'quvchilar ingliz tilini ancha vaqtdan beri o'qishiga qaramay natijalarni ko'rishmaydi? Ikkinchisi: What is the common problem among English learners? Ya'ni ingliz tili o'rganuvchilarni orasida common problem, qanaqadir bir muammo borki, shu muammoga yechim qidirishdi va shu muammoni asosini tushunishga harakat qilamiz. Have to learn to fish va keyin sizga qanaqa qilib baliq tutishni o'rgataman va shundan so'ng have to improve from different levels, ya'ni qaysi levelda bo'lishingizga qaramay, A1 mi, ya'ni beginnermi yoki B2 mi, qaysi levelda bo'lishingizga qaramay o'sha leveldan yuqoriga siljish haqida gaplashamiz. Keyin so'ngida bo'lsa o'zimni advice'imni berib o'tib ketaman va bu advice tizimlar haqida. Birinchi boshlashimizdan oldin keling ushbu quote, ya'ni ko'p eshitadigan gapimizga qarasak. Give a man a fish and you feed him for a day. Teach a man to fish and you feed him for a lifetime. To'g'ridan to'g'ri tarjima qiladigan bo'lsam, ya'ni bir kishiga siz baliq bersangiz, siz uni qornini faqat bir kunga, for a day, to'ydirasiz. Agar shu odamga siz baliq tutishni o'rgatsangiz, siz uni qornini butun umrga to'ydirasiz. Va bugun sizga bu darsimda men baliq bermoqchi emasman. Aksincha, ya'ni baliq deganda nimani nazarda tutdim? Baliq deganda grammar lesson, ya'ni qanaqadir grammatika darslari. Misol uchun present simple, present continuous mavzusini o'tib berishim mumkin yoki reading analiz qilib ichidagi grammatika va so'zlarni o'rgatib qo'yishim mumkin yoki qanaqadir vocabulary set berishim mumkin yoki exercise'lar berishim mumkin va hammasi faqat bir kunlik bo'ladi. Faqat bir martalik bo'ladi. Bugun sizga bo'lsa qanaqa qilib o'zingiz uyda o'zingiz bilan o'zingiz o'rganishingiz mumkin ingliz tilini va mistake lesson texnikasi va analyzing, ya'ni to'g'ri analiz qilishni o'rgatmoqchiman. Hop, keling unda common problemga qarasak. Ko'p o'rganuvchilarda, ya'ni ingliz tili o'rganuvchilarda bo'ladigan muammolardan biri bu ular ingliz tilini o'rganishga yetarlicha vaqt sarflashgan yoki vaqt sarflashyapti ham, lekin shunda ham ular natijaga ega bo'lishmayapti. Okay. Misol uchun ba'zilarini ko'raman, 1 yil, 2 yil, 3 yil, 4 yil kursga borishadi, yetarlicha pul sarflashadi, yetarlicha kurslar sotib olishadi, lekin shunda ham natijaga erishishmaydi. Bu menimcha bir kishi yoki ikki kishida emas, ko'pchilikda bo'ladigan holat. Va buni asosiy sabablaridan biri deb men the mock trap tanladim. Ko'pchilik bilan gaplashdim, o'rgandim, suhbatlashdim va ulardan nega ingliz tili levellari o'smayotganligini so'rasam, o'zlari ham bilishmaydi. Va shunda ularni qilayotgan ishlaridan men xulosaga keldimki, ular shunchaki mock test ishlashar ekan. To'g'ri, mock test ishlashi hech qanaqa yomon tarafi yo'q. Bu juda ham kerakli narsa. Lekin ko'pchilikda bo'ladigan narsa, bitta mock ishladi. Birinchi mockdan keyin u shunchaki balni bilib olgandan so'ng, misol uchun 6 chiqdimi, 6,5 chiqdimi, 7 chiqdimi, shunday mockni oladida, otib yuboradida, keyingi qiladigan ishi ikkinchi mockga o'tish. Ikkinchi mockda ishlab balni bilib, uchinchi mockga o'tadi. Uchinchi mockda ishlab balni bilib, to'rtinchi mockga. Shunaqa qilib mocklar sekin ulanib ketaveradi. Va bu bilan anchagina vaqt o'tkazadi. Shundan so'ng lekin bir 10 ta, 15 ta, 20 ta kerak bo'lsa, undan ham ko'proq mock ishlagandan keyin ham unda natija bo'lmaydi. Va nega degan savolni o'ziga ko'p o'quvchilar bermaydi. Kelinglar asosiy sababini tushuntirishimdan oldin mock exam yomon emas, foydasi borligini ko'rib chiqamiz va qachon foydasi bor? Misol uchun mock exams help when? Qachonki sizda yetarlicha vocabulary bo'lsa, ya'ni o'sha o'quvchilarda yetarlicha vocabulary bo'lsa, o'qigan narsasini, eshitgan narsasini yetarlicha tushunsa, o'shanda mock yordam beradi. Texnikalar bilan ishlashda yordam berishi mumkin. Va qachonki shu o'quvchilar nima qilayotganligini tushunsa, misol uchun IELTS'ni
umrida eshitmagan odamga shunchaki IELTS mock berib qo'ysa, tushunmasdan ishlayveradi. Va o'sha o'quvchilar qilayotgan ishini, ya'ni o'qiyotgan materialini, eshitayotgan materialini 60 dan 70% gacha tushunsa, shunda mock ularga yordam berishi mumkin. Lekin agar bu holatlar ularda bo'lmasa, mock ularga minus sifatida yurishi mumkin. Ya'ni ularga yordam bermasligi mumkin. Buning asosiy sabablaridan biri ular yetarlicha so'z boyligiga ega bo'lmasdan tushunishga harakat qilishadi. Misol uchun o'zlari ko'tarish, misol uchun level deydigan bo'lsak, aytaylik, bitta bola bor va shu bola 5 kilo toshni ko'tara oladi. 5 kilo toshni ko'tara oladi. Keling, dumbbell qilamiz shuni, dumbbell. 5 kilo toshni ko'tara oladi. Va u mock ishlaganda, aytaylik, bizda mock bor va bu mock 20 kilo. 5 kilo ko'tara oladigan bola qanaqa qilib 20 kiloni ko'tara oladi? Va buni biz ingliz tiliga yo'naltirishimiz mumkin. Bizda bolada qanaqadir so'z boyligi bor va shu so'z boyligi juda ham kam. Lekin u mock qilganda bu mockda ichidagi so'zlarni u umuman tushunmaydi. Va shunda u katta vaqt yo'qotadi va bu narsa har doim takrorlanadi. Aytaylik, u bitta mock ishladi va shu mockda 40 tadan 20 ta topdi. 40 tadan 20 ta topdi va 20 tasini xato qildi. U nima qiladi? Keyingi mockga o'tib ketadi. 20 ta xato, mistake'lar 20 ta bo'lgandan keyin u hech narsaga qaramasdan keyingi mockga o'tadi. Keyingi mockda ham shu holat, ya'ni 22 ta chiqib qolishi mumkin. Va u nima qiladi? Yana bu 22 tadan keyin 18 ta xato bilan 18 ta xatoni shuni tashlaydi, hech nima qilmaydi. Yana yangi mockga o'tadi. U har doim yangidan yangi mock ishlaganda bu shu oldin qilgan xatolarni takrorlaydi. Ketma-ket takrorlaydi. Va bu xatolardan qochish uchun, ya'ni bu xatolarni ertaga takrorlamasligi uchun u solution, ya'ni qilgan mockini har doim analiz qilish kerak. Bu bilan nima demoqchiman? Misol uchun kelinglar, bitta paragraf oldim. Shu paragrafni hozir birga analiz qilamiz va qanaqa qilib to'g'ri analiz qilishni o'rganamiz. Xo'p, okey, mock ishladik. Demak, mockimiz aytganimdek 20 ta chiqdi 40 tadan. Demak, biz 20 ta xato qilibmiz. Shu mockni olamiz. Misol uchun reading mock bo'lishi mumkin, reading practice testlari bo'lishi mumkin. Shu reading practice testni oldik va olib birinchi paragrafdan boshlaymiz. Birinchi paragrafdan boshlaydigan bo'lsak, agar biz shu berilgan passageni title'ga tushunmasak, biz title'ni o'qib, ichida tushunmagan so'zlarimizni yodlab olishimiz mumkin. Agar biz title'ni tushunsak, biz paragraflardan boshlashimiz mumkin. Xo'p, paragraf qaraydigan bo'lsak, in the first half of the 18th, London's population grew at an astonishing rate and the central area became increasingly congested. Nuqta. Va shu nuqtadan keyin biz to'xtashimiz kerakda. 0 dan, ya'ni qayerdan boshlagan bo'lsak, shu yerdan biz tarjima qilishni boshlashimiz kerak. Ya'ni tarjima emas, tushunishni boshlashimiz kerak. In the first half of the 1800s, London's population grew at an astonishing rate. Ya'ni 1800-yillarning birinchi yarmida Londonning aholisi, populyatsiyasi grew at an astonishing rate. Va biz at an astonishing rate ga duch keldik va biz uni tushunmaymiz. Birinchi kontekstga qarab, ya'ni tekstga qarab tushunishga harakat qilamiz. Va keyin, misol uchun kelinglar taxmin qilib ko'ramiz. At an astonishing rate degani, menimcha deymiz, qanaqa o'zgarishi mumkin London aholisi? 1800-yillarda London aholisi juda ham jadal o'zgargan. Demak, buni ma'nosi jadal bo'lishi mumkin. Va biz uni bilmaymiz. Xo'p, bizda nima bor? AI tool'lar bor. Menga yoqadiganlardan biri bu ChatGPT. Shunchaki kiramiz ChatGPTga, at an astonishing rate deb yozamizda, shunchaki meaning deb qo'yamiz yoniga. Boshqa hech narsaga tegmaymiz.
Agar biz ingliz tilida tushuna olsak. Agar ingliz tilida tushunmasak, o'zbekchasiga so'rashimiz mumkin. Buni tarjimasi nima deb. Qaraydigan bo'lsak, bizga javob berdi. It means something is happening very fast. Mana judayam nimadir judayam jadal sodir bo'lyapti va kutilgandan ko'ra tezroq sodir bo'lyapti. Bizda misol uchun example berdi. Technology is advancing at an astonishing rate. Means technology is improving so quickly it's almost shocking. Ya'ni yuqorida aytib o'tgandek, texnologiya very fast, ya'ni judayam tez, judayam jadal o'zgaryapti degan. Judayam jadal o'zgarishni boshdan kechiryapti. Xo'p, demak bu at an astonishing rate degani bizda verb emas, noun emas. Bu ya'ni adverb. Holat ko'rsatyapti. Xo'p. Demak bu iborani bilib oldik. Bu expressionning ma'nosini bilib oldik va keyingi qiladigan narsamiz buni qayergadir yozib qo'yish. Buni yodlash. Va keyin sekin o'qishni boshlaymiz. Qayerdan qolgan bo'lsa, the central area became increasingly congested. Ya'ni bularni tushundik va congestedga kelganda yana tushunmay qoldik. Va taxmin qilyapmiz va taxminda ham topolmadik buni ma'nosini. Shunda yana ChatGPTdan so'raymiz. Congested meaning. E'tibor beradigan bo'lsak, full or crowded deyapti. Like there is no space left to move or flow. The road is congested, too many cars, traffic jam. My nose is congested, it's blocked. You can't breathe well. Hop. Congested ma'nosini bizga nima dedi? Odamlar bilan to'la yoki juda ham to'la degan ma'noni berdi. Agar buni biz Google ga qidirib ko'radigan bo'lsak, congested rasmlarga qaraydigan bo'lsak, misol uchun mana congested, full crowded yoki mashinalar bilan to'la, trafik bilan to'la deb aytib o'tib ketishimiz mumkin va buni ham qayergadir yozib qo'yamiz, keyinroq yodlashga. Keyingi qiladigan ishimiz bu keyingi sentencelarda o'qishni boshlaymiz, ya'ni keyingi gaplarda o'qishni boshlaymiz. Bu misol uchun in addition, the expansion of the overground railway network resulted in more and more passengers arriving in the capital. Nuqta. In addition ko'rib chiqamiz. In addition bu qo'shimcha qiladigan bo'lsak, the expansion of tushunmadik, the expansion of nima bo'lishi mumkin? The expansion of deb turib, so'roq belgisini qo'ysak ham bizga ChatGPT chiqarib beradi. The expansion of means something is growing, spreading or increasing. Nimanidir o'sishi ekan bu, nimanidir kengayishi, nimanidir oshishi degan ma'noni bildirar ekan. But it always needs an object after it. Xo'p, bundan so'ng, ya'ni the expansion of dan so'ng qanaqadir noun kelishi kerak, ya'ni obyekt kelishi kerak ekan. Misol uchun the expansion of cities, ya'ni shaharlarda kattalashishi, kengayishi desak bo'lar ekan. The expansion of the universe, koinot kengayishi, the expansion of businesses, bizneslari kengayishi degan ma'noni berar ekan. Bu yerda qaraydigan bo'lsak, the expansion of the overground degani yer usti, railway degani poyezd yo'l, railway network ya'ni o'sha poyezd yo'llarini o'sishi deyapti. Resulted in degani nimagadir olib bordi. Nimaga olib bordi degan? More and more passengers arriving in the capital. Ya'ni shu capitalga ko'plab passengerlar kelishiga olib bordi. Ya'ni qanaqa tushunishimiz mumkin? Misol uchun Londonda temir yo'llar qurilgan. Aytaylik, mana London capital bo'lsa, Londonda temir yo'llar qurilgan. Qaraydigan bo'lsak, mana temir yo'llar qurildi. Va boshqa joylardan sayyohlar Londonga kelish boshladi. Va shu temir yo'llarni ortishi bilan, ya'ni temir yo'llar ortishi degani temir yo'llarni ko'paytirish bilan passengerlar ham ko'payib ketdi degan ma'noni berdi bizga. Va keyingi qiladigan ishimiz yana shu, keyingi sentencega o'tib, bilmagan so'zlarni yodlab, o'rganib, ketish. Va bu bilan biz bir o'q bilan 4 ta quyonni urgan bo'lamiz. Birinchisi bu reading. Ikkinchisi bu writing. Uchinchisi bu speaking. To'rtinchisi bu listening. Qanday qilib deysizmi? Bu juda ham oson. Birinchisi
so'zlarni yodlaymiz va shunda reading comprehensionimiz oshadi. Ya'ni readingni o'qiganimiz, tushunishimiz oshadi. Bu bilan biz readingni o'rgangan bo'lamiz. Ikkinchisi bu mana bunga o'xshagan at an astonishing rate yoki in addition qo'shimcha qiladigan bo'lsam yoki however lekin degani bu, ya'ni qarama-qarshi zid fikr bildirganda ishlatiladi deb har bitta struktura, bular grammatika struktura deyiladi. Har bitta strukturalarni o'rganib chiqib, biz ularni qanaqa qilib qo'llashni o'rgansak, biz buni ertaga writingda essay yoki qanaqadir story yozganda ham ishlatishimiz mumkin. Va bu bilan biz writingimizni oshiramiz. Keyingisi yana xuddi shu at an astonishing rate, in addition yoki mana increasingly, became increasingly yoki misol uchun business center, historic center so'zlarini yodlab turib, iboralarni yodlab turib, biz uni ertaga speakingda qo'llashimiz mumkin. Va bu bilan biz speakingni oshirishimiz mumkin. Listeningni qanaqa oshiramiz desak, birinchidan biz so'zlarni yodlayapmiz va ertaga shu so'zlar listening qilayotganimizda ham kelish ehtimoli katta. Va bu bilan ya'ni umumiy vocabularyni oshirsak, misol uchun reading vocabularyga bersa, shu vocabularyga listening ham kiradi. Ya'ni listening vocabulary oshsa, listeningimiz ham oshadi. Va bunga qo'shimcha qilib bizda text to speech AIlarimiz bor Google'da. Ya'ni tekstni kiritsangiz, Google Cloud'ga bor o'ziniki, qanaqadir tekstni kiritsangiz, sizga shu tekstni Google mana tekstni Google audioga aylantirib beradi. Speak it deb bo'lsa, bizga shu tekstni Google audioga aylantirib chiqarib beradi. Va shu bilan biz berilgan tekstni bu yerga joylab, listening ham qilib, listeningni oshirishimiz ham mumkin. Va keyingi qilishimiz kerak bo'lgan narsa bu vocabularyni efficiently o'rganish. Ya'ni berilgan, ya'ni yodlagan so'zlarni samarali esda qoldirish usullarini bilishimiz kerak. Misol uchun ko'pchilik qiladigan xato bu, bugun yangi so'z chiqdi, misol uchun astonishing rate, in addition, however. Qayergadir yozib qo'ydi buni chekkaga. Yozib qo'ydida va shu yozuvlar qolib ketdi, yodlamadi yoki yodladi va bular ertaga esdan chiqib ketdi. Ertaga esdan chiqib ketishini oldini olish uchun biz yodlagan vocabularyni qaytarib turishimiz kerak. Va qaytarish uchun ham zo'r usullar bor. Men yoqtiradigan usullardan biri bu Anki. Anki bilan va image. Ya'ni men so'zni yodlasam, Anki bilan yodlayman. Anki menga so'zni qaytarishga yordam beradi. Misol uchun bugun so'z yodlasam, ertaga menga o'sha so'zni chiqarib turadi. Ertaga zo'r degan tugmani bossam, bir haftadan keyin o'sha so'zni chiqaradi. Menga samarali qaytarishga yordam beradi. Va image deganda men nima nazarda tutaman? So'zlarni rasm bilan yodlash. Biroz oldin qilganimdek, misol uchun congested so'zini oladigan bo'lsak, congested nima bo'lishi mumkin? Area bo'lishi mumkin. Odamlarga to'la joylar bo'lishi mumkin. Va qaraymanda menga bir shu iborani ko'rsatib beradigan rasm olamini shu rasm bilan so'zlarni yodlayman. Va so'z yodlashning usullari ko'p. Google qilib, search qilib, mana yerdagi baliq aytgan gapni qilib biz ko'rishimiz mumkin. Hop, va uchinchi narsa bu o'sha biroz oldin aytib o'tgan bir o'q bilan 4 ta quyonni urish usuli edi. Shu bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Agar foydali bo'lgan bo'lsa, like bosish esdan chiqmasin.